to'yimizdan o'tdi. Sovchi orqali oila qurdik, to'g'rimi? Siz mali, men sizni tanimaymiz. Endi bir yaqindan shu tanishib olsak degandim-da. Xo'p, nima ish qilasiz? Men hech qayerda ishlamayman. Lekinchi harakatchan bo'laman. Lekin shu paytgacha nima ish qilgan bo'lsam, nimagadir o'xshamaydi-da, tushunasizmi? Shuncha hozir ishsizman. Sizchi? Go'zallik salonim bor. Kiyim do'konim bor. Xullas, bitta qilib aytganda biznesimni yuritaman. Mashinangiz bormi? Ha, bor. Qanaqa? Alex Max. Oo, nomini ham bilmas ekanman, qarang. Sizikichi? Menda yo'q. Uydagilar uylansin, baraka bo'ladi. Oila qurgin deshi, shuning uchun shap etib uylanib oldim sizga. Mana qarang, shuncha bizneslaringiz bor ekan. Mana hozir er-xotin bo'ldi. Er-xotin qo'shqo'kiz deyshadi. Ha, bir o'rgating yo'llarini biznes qilishni. Bilmasmi hozir o'rgataman. Ha, o'rgating. Hamma narsani kuchi reklamada. Buning uchun sizga Instagram profil kerak. Instagram profilim bor, faqat itam yo'q-da u yo'q-da. Siz hozir Instagram profilingizni aktyor Shahzod Sultonov gib konkursiga qo'shasiz. Ha, anu, menga o'xshagan bolamni 100 mingdan 150 minggacha garant berayotgan. Ha, o'sha bolaga berasiz. Qimmat tur endi u yo'q. Yo'q, qimmat emas. Ha, endi tushundim. A, gifga arzimagan pul berib 100 mingdan 150 minggacha joyli obunachilik ko'paytirib olsam, o'zim mahsulotimni 1000 marta o'zim profilimga qo'yib sotib olaman, to'g'rimi? Gif puli yarim abarotda chiqib ketadi, to'g'rimi? Voy, shuni vaqtlar etmaysizmi? Xullas, sizdan ko'p narsani o'rgandim. O'zi boshda yoqmay o'tirdingiz, endi biznes qilib kuchayib ketaman. Siz ham menga keragingiz yo'q. Ajrashaman. Oyalar, keldingiz yo'qoting.